Hozirgi zamonimizga kelib Xudodan qo'rqadigan, hayosi bor odam topish qiyin bo'lib qoldi. Erkakdir, ayoldir. Hayo ham endi qimmatbaho narsaga aylanib qoldi hozirgi kunda. Masalan, uylanmoqchi bo'lgan bolalar yozishyapti menga. Uylana olmayapman, topa olmayapman. Qiz nima maslahat berasiz, nimasiga e'tibor berishim kerak deydi-ku. Nimaga topa olmayapti o'shalar? Desa, haqiqatan ham hayosi bor, iffati bor qizlar kamayib ketgan. Buni aksida hayosi, iffati bor qizlar, muslima qizlar vazifasini bajarib qo'yadigan, Xudodan hayo qiladigan bir erkak topa olmayapti. Ya'ni topa olmayapmiz deydi. Nimaga desa, kamda shunaqa kamayib ketgan. Defitsit bo'lib qolgan shunaqa odamlar. Buni aksidagi odamlarchi, ya'ni nima amal bo'lsa qilib ketaveradigan odamlarchi, bunaqa odamlar tiqilib yotibdi hayotda. Har qadamda shunaqa odam o'zi. Hamma o'zini o'zi biladi endi. Men o'zim ichimni, hamma siz o'zingiz ichingiz bilasiz, misol uchun. Ya'ni shunaqa odam kamayib ketgan. Buni aksidagi gunohini qo'rqmasdan ochiq oydin qiladigan yoki qanaqa amal bo'lsa nafsini qondirib ketaveradigan odam tiqilib yotibdi bunaqasi. Bunaqasini ayol ham, erkak ham xohlamaydi. Menga bu deydi, hayolingiz bo'lsin deydi. Oxirigacha bo'lsin deydi menga deydi. Mahriga elitib qo'yadi-ku endi. O'zi menda nima bor, bir ma'naviy boylik bormi, iffat, hayo degan narsa menda bormi deb qarab ko'rmagan, lekin mahriga gelik so'raydigan bo'lib ketdi-yu. Bunaqa tiqilib yotibdi endi. O'shaning uchun kamsonli odamlarni qatorida bo'lish kerak.